Boqma o'kizlarni zo'rlardan boshlaymiz. Svet paroda o'kiz, Zang mol bozorida kirdi, ko'rsatamiz. 3 yoshdan o'tgan, 40 million so'm kami bor, 35 million so'm baho savdo bo'lyapti. 35 dan chiqsa, xudo xolasa baraka bo'ladi. Aka, 35 dan qancha chiqadi, qani aka? Qancha chiqadi 35 dan olaman degan? Bilmayman, kelishadi. 40 dan kami bor lekin. Kelishadi. Jivoyevskga tarozi qilinganmi yo'qmi? Yo'q. Nima qilmagan? 800 taga boradi, lekin bu semiz degani emas. Hali boqish kerak o'kizni. Aka, o'tib ketay. Xo'p, mana orqalarini ham ko'rsataman. Chotki boqish kerak. Endi havo salqin bo'ldi. Nasib bo'lsa, yegani badaniga yuq bo'ladi. Mana shu uchun bu hali boqma variantini sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Ko'raverasizlar. Sizga sifatli va narxlar qulay darvoza, eshik, karavot, stol, kachelar. Kerakmi? Surxon darvozalari sexidan olishingiz mumkin. Surxon darvozalariga kelish manzili esa Surxondaryo viloyati Angor tumani Tallamaron chorrahasi. Mo'ljalimiz Yangi shahar restoranini qarama-qarshida Quyosh Botar tomonimizda joylashgan. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastda telefon nomerlari bor. Albatta, to'liq videolarni YouTube kanalimizda o'tib ko'rishingiz mumkin. Silkasi opsionalda qoldiriladi. Barchani Surxon darvozalari sexiga taklif etamiz. 10 million 700 700 barakasini bersin. Mana ketdi boqma o'kiz, biri 15 bo'ylari baraka bo'lib ketdi. Bir tolar 15.5 millionga bunisi ham baraka bo'libdi. 1.25 bo'ylari, kesimi kaltaroq, o'kiz yosh. Mana ko'rsatamiz oyoqlarini, ko'rayotganmisiz? Oyoqlari qalin o'kizlarda. Oga odam baraka topadi, kalasi kichkina, bo'yindor va sal uzun bo'lganda vafsh shotga bo'lardi. Lekin shundoq ham zo'r. Barakasini bersin kim olgan bo'lsa. Xo'p, o'rtoqlar, mana qancha? 15 million savdosi, ha? Aytilishi qancha? 17 kami bor, 15 million savdosi. Tishib yorgan. O'kizimiz boqish kerak. Yemda mazza qilib yeyman deb turibdi. O'rtoqlar, aka, sotishimiz qancha bo'lar? 15 yarim chiqsa beramiz. Chiqsa beramiz. 16 dan lekin kami. Bo'ldi. 16 dan kam. 15 yarimdan chiqsa baraka bo'ladi, nasib bo'lsa. Ola o'kizimiz qancha bo'lib turaysiz? 17 yarim, yaxshimi aka? 17 yarim bilan so'rayapman. Xo'p. Akamchi? Aka 20 oldi. 20 kami bor. 17 yarim jazman savdosi bo'lyapti o'kizimiz. Tuzgan aka? Savdosi endi savdo bo'lib turibdi. Kapshonka kiygan akamiz so'rayaptilar. Mana qancha bo'lib qopti? 16 million. Shivet o'kizlar ham sekin-sekin ko'payib boryapti. Endi joylari aralash ketaveradi. Mana bu tomonda ikkita bir xil o'kizimiz bor ekan. Raislar qancha bo'lyapti? Turib savdoqlarda yemaklab olibsizlar-ku. Bu 12 yarim bo'lyapti, bu 16 bo'lyapti savdo. Mana 12 yarimmi? Berilmadi. 12 yarimga bunisi berilmadi. 16 bunisini berilmadi. Bu nimaga buncha qimmat? Go'shtor ekanda, ha? Yo'q. Go'shtor ekan bunisi. Shu uchun salgina qimmatroq. O'kizlarda kattalardan sekin tushib boraveramiz boqmalariga qarab. Qancha bo'lib qoldi, rais? 19 bo'lib qoldi. 19. Siz qancha deyapsiz? 22 bo'lsa beraman. 20 milliondan pastga bitadimi? Bitmaydi, tepa chiqadi. 19 million hozir, 22 million kami bor. 20 dan chiqsa baraka bo'ladi. Akalarimiz mol sotayotgan mana sifatkali akamiz. Bo'ldi aka, gap yo'q. Bugun katta o'kizlar bozorda juda ko'p chiqqan. Birin ketin ko'rsatamiz. Shoshilmasdan ko'raverasizlar. Vaqtlaring ko'p bo'lsa, holdiroq o'tiring, mazza qilib tomosha qilsangiz. Agar vaqt bo'lmasa, yo'lda ketib ham ko'rsa bo'ladi. Xo'p, 23 million kami bor, 21 million so'm so'rab turishgan ekan. Tish buzgan aka? Tish buzgan o'kiz boqma. Hali endi buni boqish kerak ana. Dalshi yeydi hali. Yangi yilgacha boqasiz, xudo xolasa yaxshi tashab beradi. Hozirga 250 tanimi shunday puli bo'lib turibdi. 80 dan bo'lsa 16 va 20. Как раз. 250, 260 tani puli bo'lib turibdi. Ular qanchadan bo'lyapti? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q. Aka, qancha bo'lib qoldi boqma?
19 bo'ladi. 19 million savdosi. Ey yashay. 19 million. Mana bu tomonimizda qora ho'kizimiz ham bor. Qorani o'z so'raymiz. Aka qancha bo'lib qoldi? 23 million savdosimi? Siz qancha deyapsiz? 30 million kami bor, 23 million savdosi bo'lib turibdi. Qancha bo'lgan? 23 million. Bermayapti. Bermayapman deyapti. Ha, bersa bo'ladi-ya. Shunday. Arzonchilik bo'lsin. Bo'lsin, bo'lsin. Arzonchilik bo'lsin. Biz shuni tarafdori. Biz shuni tarafdori. Mana ho'kizda bo'yi. Bo'yi biri 50 bor. Ho'kizimiz, kichkina ho'kiz emas. Sen telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman. 150 lar bor bu. Mana 3 millionni ajratib qo'ydim. 2.5. Nomda qimmat bo'ldi. Oti yara. Yo'q, jinnimi? 12.5 o'rtoqlar bo'lsa olyapti. Jamiz. 120 lar sho'rga chiqadi bu. Bundan kelishmaydi. Kelishmaydi bu qarni o'g'il bir joyga zanjirband qilib boqish kerak. Xo'p, do'stlar, endi ho'kizlarni sotilayotgan joydan yana ko'rsatamiz. Olamiz qancha bo'lyapti? 20 deb turibdi. Xo'p, 17-17.5 berilmaydi. 18 dan tepaga chiqsa beraman deb turibdi. Buni? Men orqasini endiligiga qarang. Bitini endiligiga qarang. Sementallar. Tish buzganmi? 1.5 o'sha. 1.5 o'sha. Qoramizchi? Qora 16.5. Qorani 16.5 so'rab turishibdi. Tush buzgan ekan bu qizimiz. Ko'chatlarchi? Bular 13 dan 1. 2 3. Nariga ola 11.5. 14.5 bo'ldi aka. Yechildimi bu kishim? Telefonga sig'mayapti-ku. Xo'p, qancha baho qo'ydik? 25 deyapsiz. Xo'sh. 20 sotib bermadingiz. 20 million berilmoqdi. Jarqorg'onda o'kizi o'rtoqlar. Mayli, bir 100 million ham boqmaymiz. Bo'lgan deb o'tkazdirib oldik. Sizgana? Endi bizda. Endi bizga. Bu o'kizimiz o'zini alohida 14 million bo'lsa ol deb turishibdi. 1.20 dan plus balandroq bo'ylari. Boqish kerak hali. Qanday qilib boqish kerak? 14 million bo'lsa, to'g'ri kelsa boborak. Bozor rais boshladi savdolarni. Poddeshka qilib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bozordan chiqma, endi savdosiga yurgin. Alloh barakasini bersin, bo'l barakali. Ko'ramiz hozir. Mishing o'rtacha qo'lni baqi bo'l. Alloh barakasini, bo'l barakali. Bosish kerak, bosish kerak barakani. Mana. Mana shu. Men seng sari bosdim shumol. Barakada shu tishlar bo'lsin, rozi. Rais qancha so'rayapsiz? 13.5. 13.5. Alloh barakasini bersin. 14 bo'lsa ol deyapti. Yerasam ko'rmadinglar. Chukamizga mish bo'lsin mayli bir. Bo'lsin. Omadini bersin, ishi yaxshi ketyapti menga. Choy va dahiyo, Alloh barakasini bersin shunga. Choyni olmayman. Choyni qilib beradi Xudo o'zi. Bor, barakada shuni tishlama rozi bo'l. Qanchaga ketdi? Qonim ol, nima bor? Yo'q, hech narsa yo'q, vaqtma qilasiz. Bo'lsa. Oka. Qurmoq so'radim. Xo'p, mana bu nariga ho'kiz. Yo, tushundim. U ham savdo bo'lyapti u bilan. Nariga olamiz. 8 million bu ham savdosi bo'lyapti. Akamiz esa bu yerda hali savdoni pishirmayaptilar. 2 ta ho'kiz bir joyda 36 million so'm so'rab turishibdi. Mana bu va mana bu. Ikkalasi bir joyda. Orqalardan ko'rsatamiz. Biri 35 bo'yi. Endi mana kalani tepaga bog'lab qo'yishdi, o'kiz baland ko'rinyapti, lekin kalani tushirgandan keyin bunday qilib yura olmaydi-yu pastdan, to'g'rimi? Mana bunisi ham shu 1.35 chiqadi. Endi taxminan 2-3 cm plus minusi u uy ko'tarayotgan ustalar ham 4-5 cm qishiq qilyapti. Biz endi molda 2-3 cm xato aytsak u
osmon zulib yerga tushmaydi. Qotirib-qotirib olamiz. Qancha bo'lyapti bu? 11 million. Hop. 12 millionni olyapti. 12 million. Siz so'rovchi. Biz so'rovchi, Dino Gaftan. Ha, malades. Bunisichi? Bunisi 11.5, ikkalasi 22.5 so'rayapti. Ehtiyot bo'lasiz unaqada. Hop, mana shu yerdan avaylab o'tib ketamiz. Ha, aytdim hozir, ehtiyot bo'lish kerak dedim. Rais orqasidan yuraylik. Aka, yo'q, mana borsin. Bir qanday zo'r. Mana ular qancha bo'lyapti? Mana u qancha bo'lyapti? Uyam 9 million beraman deyapti. 9 million bo'layotgan. 9 million 12 bo'ladi. Bering 12. Bo'ladi. 12 million bunisi. Bu qizimiz 1.25 bo'ylari 14 million so'm savdo bo'lyapti. Bunisi bobo? 11.5 so'rashyapti. 11.5? Aha. Bermadingiz. Bermadik. Qancha bo'lsa beramiz. Ha, nasib qana bozor qara. Sal chiqsa? Ha, xudo xolasa. Nasib. Ko'raveramiz. Yog'ini biroz. Qancha bo'ldi, rais? 10 million so'm. Shohdor o'kizimiz. Hali 2 ga kirmagan-a? Kirganmi? 10 million so'm. Kelishilsa baraka bo'ladi. Sekin asta kichikroqlarga tushib kelamiz. Endi boqmalarda boqmasiga keldik. 83 savdosi bo'lib turibdi. Mana shu ho'kizchamiz. Ko'cha ho'kizchalar. Endi savdo bo'layotganlarni ko'proq tushiramiz. Qancha savdo bo'layapti? Savdosi. 13.5. Tishimizganmi? Tishimizganmi? Yo'q, sal yosh ekan. Ha, yosh ho'kizcha. Qancha bo'lsa beraman deyaptilar? 14 ta chiqsang deyapti. Aha. 14 dan bir nima o'tib bering deyapman. Ha, siz pastroqqa, bu yoq sal teparoqqa. Shu 14 ta o'ziga pishmasa. 13.5 savdo bo'lyapti. 13.5 o'zi so'rab turibdi. Olaver odamlardan nima bor? Bo'ldi mana. Akalarim so'rab turibdi, xudo xolasa. Baraka bo'lsa chiqaramiz buni ham, yosh mol ekan. Bu qancha o'pdi? 11 so'rayapti. 11 million bermadingiz. 12 bo'lsa beramiz deyaptilar, 11 million so'rab turishibdi. Mana bu molimiz ham baraka bo'lyapti. Ey, qaysi savdo bo'lyapti? Mana bu. Mana bitta kredit. 11. 11 million buni ham so'rashyapti. Mana orqalardan ko'rsatamiz. Bozorda center joyiga kelib qoldik. Iloji boricha tushiramiz, chiroyliroq qilib. Qancha bo'ldi ikkalasi? Ikkalasi 22.5 million. 11 ga 11.5 milliondan savdolari bo'lib turibdi. Bu ikkalasi, assalomu alaykum. Qandaysiz aka? Yaxshimisiz? Bir joyda 22 mi? 21 million so'm ikkalasi bir joyda so'rashadi. Mana bu birinchisi va mana bu ikkinchisi. Mana bu ikkinchi o'kizimiz ikkalasi bir joyda 16.5 million so'rab turibdi. Jazman. Ha? Mana bobomiz sotyapti, boysingda akamiz olyaptilar. Ikkalasi bir joyda 16.5 million savdo bo'lyapti. Qancha qoldi orada? 500 ming. Buyog'im 120 km sudraydi. Yo'l kirasi, cheki bor. Kelishtirib bosing. 17. Akam so'rayapti 16.5. Bu akamiz. Aha, yorilib. Bosing aka, 300 ming 17 ga borib tushadi. Bosing bobo, bering ey. Savdo yo'q o'zi. Bosing baraka bo'lsin. Nimaga sizlar bizni molni tushirmaysizlar? Hozir tushiramizda. 16.700 bo'ldi, 100 qo'shildi. Bobo, bosing, chiroyli narx bo'ldi. Ey bobo. Bosing ey, biz savdo yo'q ey. Buni qarang, mana shu mollar. 16.700 bo'ldi. Bu yoq 17 ga borib tushadi uyiga. Bu yoq ham boqadi. Buni bilmadim. Bilmadim buni. Mana shu kishining gapiga toza. Qancha toza?
700 bo'ldi. Bor barakacha. Bosing bor. Bosing baraka. Pulning joyi bilan da, qarang. Bor baraka. Bor baraka. Bor baraka. Ha. Yo, qarang. Aka, 500 qoluvdi. Qarang, rais. Qarang, qarang. Yo, qarang. O'y, rais. Qarang. 500 ming qoluvdi, 200 buyoq ko'tardi, 300 sizlarga qoldi. Ismingiz nima edi? Ahmad aka. 50 ko'taring, 500 deb papalan bo'ladi, 750. Mana shu aka 500 deb papalan qilyapsizlar. 300 qolmadi, 500 qoluvdi. 750 bosing barakani. 750, 50-50 bo'ldi aka. Bo'ldi, baraka bo'ldi. 16 million 750 ga. Bu bilan ay nariga. Barakasini bersin. Rozi bo'lib beringizlar, bular ham izlaydi, hali boqadi. Buni yangi yilgacha ancha hali boqadi. Barakasini bersin. Torting Ahmad aka. Bunisi yaxshi ekan. Ha, quyuq suyuqida 16 million 750. Akamni molini olaylik. Aka, nech pul bo'ldi? Akam xafa bo'lyapti-da. Xo'p. 13 bilan 200 ming so'rashyapti. Aha. Bobonikini amallab sotdik. Ha, bobonikini sotdik, bizlarga ham hozir kelsin. Nima o'sha boy bachalarki bizlar molimiz savdo. So'rasin. Hala xo'jayinlar pul solib turibdi-da. Qachqalib qo'ying o'zingiz. Qancha aka? 89-chi yo'ldan bo'ladi-da bu. Sochimizni ayting aka. Sochimmi? 14 aka. 14 ha? Kam yo'q. Siylab beraman. O'tamiz. Bo'l, siylab beraman 14 ta. Bo'ldi. Bo'ldi. 148. 148 bo'lsa, dastxatim beraveraman. Yo'kizni orqasidan ham ko'raman nomerini. Bo'ldi. Bobo qancha qoldi? 10 bilan 500 ming so'm bo'lyapti, Umid bobo. Aha. 11 dan kami bormi? 11 dan kamiga yo'q, tepasiga. Hay, 11 dan ham silab beravering. Bilasanmi? Ha. Xursand bo'lib yursin. Rossiyaga o'xshab 10990 so'm bo'ladi-ku. Ana shunday bo'ladi. Ha desa 11 ga olmadim zato deydi. Valla, barakasini bersin. Rossiyaga berib olib so'ragan kishi keldi. Rossiyaliklarga salom. Salomat bo'ling mana. Rossiyalik og'aylarga. Nimaga? Endi qo'sha-qo'sha sotilganlardan ko'rsatamiz. Ha, jonob, pulni sanayverib, avtomatdan ham bilan ziyod bo'lib ketsiz. Ikkalasi 20 1 million, akamiz oldilar. Boqishga nasib bo'lsa, semirsa video qilib chiqaramiz keyin. 21 millionga ikkalasi olindi. Normal zo'r qizlardan. Qurtday qilib pulni sanab olyapti. Barakasini bersin. Mol uyilib ketdi. Vashshi. Narx endi tashiydi. Tashamasa iloji yo'q, savdo yo'q. Aka, mana shu qancha bo'lib qoldi? 3. Qancha bo'lyapti uchalasi? Yaxshimisiz? Uchtasi qancha bo'ldi? 26,5. Berilmayaptimi? 26. Bo'ldi. Uchalasi bir joyda. Futari qancha? Kar 28 misol deb. Mana shunga bag'i chaqirib o'tirgan joy kelyapti ular. Bo'yi 80 sm yoshi. Shakat bobo qandaysiz? Yaxshi bo'lmadi. Butun dunyodagi o'zbeklarga salom. Hammaga taniydiganlarga, tanimaydigan o'zbeklarga hammasiga salom. Mana mollarga o'tamiz, mollar olib kelganmiz, yaxshi mollar olib kelganmiz. Hey, mana undan boshlaydik, mana undan. Bu kishining yoshlari nechida? Bu yosh 1.5 yoshar o'kichoq. Aha. Buni 7 million so'rayapti. Yo'q, 7.5 bo'lsa beraman deb o'tiribdi. Shishini ko'ring, shish. Bu g'ilomcha parodi. Shved ekan, shved. Shved mallab bo'lmasin-da. Mana 9.5 deb edik. Xo'p. Aksiya bo'ldimi? Ha, 82 ga berib yubordi, iloji yo'q, tanish kelib. 8 million 200 ga yosh ekan. Ha, mana uchovini so'rayapti. Xo'p. 22.5 bilan so'rayapti uchov. Qancha bo'lsa beramiz? 7.5 23 million bo'lsa beramiz uchovini bir joyga bo'lsa. Buzoqcha, sutdan to'ygan. Vodiy bob hammasi. Aha. Vodiyga ketaman deyaptimi? Shunday, shunday. Ey, yashang.
tag'ing shu vodilliklarga olib borib sota olmay mana shunday yotadi keyin ular. Avaylab avaylab bering 1000 kilometrdan kelyapti. Endi videomizni kichik o'qichalardan davom ettiramiz. Kichik o'qichalar narxini aytamiz, ma'qul kelsa ko'raverasizlar. Kommentariyada har xil izohlar shart emas, o'zi har xil izoh ham yo'q. Omad deb yozib qo'yish esdan chiqmasin va bizni qayerdan kuzatib boryapsiz. Mana bu bolalarimiz ayrildi. Ona bola bozorda sotilmagandan bolasi kichkina buzovchalarga, onasi uyoqda boqma sigirlarga ketdi. Xullas boshlaymiz. Kommentariyada qayerdan kuzatyapsiz? Albatta izoh qoldi. Aka qancha qoldi savdosi? Hozir 58 so'rayapti. 58 yaxshimisiz? 58 so'rab turishibdi. Mana kichik o'qichamizda narxini bobomiz. Biri 1 metr, birdan plus shunday balandroq bo'ylar. Mana kichik o'qichamizda ham o'xshaymiz. Rais qancha qoldi bu? 53. Yaxshimisiz? 5 million 300 mi? Tushyaptimi? Tushsin, tushsin. Tushsin, ilohim tushsin. Qancha bo'lib qoldi shu? 5 millionmi? Mana 5 million. Bir hafta oldim 5.5 edi bular. Sekin-asta tushyapti. Buzovchamiz-chi, ona bolami? Ona bola, 10 million. 10 million sem ona bola bir joyda bo'lyapti. Ya mana. Akalarimizni tanigan bilganlarga alangalik salom. Chachamang. Xo'sh, aka qancha qoldi? Yaxshimisiz? 63 ga 58 savdolari bo'lyapti. Tor joyga kirib qoldik, tor joyda tomoshada edi. Mana. Mol juda ko'p. Hali sotilgan yo'q. Yaxshimisizlar? Qancha qoldi? Bo'ldi. 6 million. 6 million qoramiz. Olamizchi? Olani 53 so'radi. 53 50. Xo'p, xo'p. 53 52 so'rab turishdi. Ekan. Aytishlar. Va, Qashqadaryo. Zo'rmi? Qancha bo'lib qoldi mana? Dostonboyga. Mana aka. Dostonboyga akamiz nomidan alanganlik salom. Salom va qutlovlar. Loyihasini ham qo'yamiz. Shaharga 5 million 100 bunisi 5.5. Ha mana. Narxlar sekin-asta shu ketishda tushadi. Gashti bozoriga ertalabchi. Ertalab ham shu narxmi? Hozirgi narx. Hozirgi narxi. Xo'p, bu qancha bo'lib qoldi? Qancha bo'lib champul shu? 54. 5 million 400, 5 million 300 savdosi bo'lyapti. Bobo qandaysiz? Sizni chiroyimizda bobo. Qancha bo'lyapti? 75, 76. 75, 76. Biri 5, biri 10 chiqmaydi. Salomat bo'ling bobo. Mol juda ko'p bozorda. Aka qancha bo'ldi bu chobog'on? 6.5. 6.5 so'rab turishibdi. Bo'ldi, yaxshi bo'lsa aka. Olindimi? Sotilyapti. Sotilyapti. Qancha bo'lyapti mana bu? Bu 81, 82, hammasi buzoq hali. Bunisichi? Bunisi 76, 75, har xil 74 ham so'rayapti. Yaxshi. Bu ham shular. Ikkalasi 15, 15 200 lira. Mollarni mana ko'ryapsizlar, yon boshdan ham ko'rsataman. Yana mollarimiz. Ikkalasi bir joyda 15 million baraka savdo bo'layotgan ekan. Shundan chiqsa baraka bo'ladi-a. Xudo xolasa. Qancha bo'lib qoldi mana aka? Bu bilan nariga. Bu, bu tepadan ko'rsatyapmiz. Ikkalasi qancha? 19. Zo'r bo'pti, vobshe zo'r bo'pti, ha? Bu qancha bo'ldi? 9 million. Bermading. Nimaga? Ha. 81 savdo bo'lyapti. 81 ga ham bermadingmi? Qanchaga berasan? 8.5. 81 ga bermadim deydi. Oshmasin deydi so'ragan odamga. Biri
5 mi, biri 10 mi, şunaqa böy. Biri 10 böy var. İsmini qaldı. Qancha? 84. Men kelmasam baraka bo'lmaydi. O'rtoqlar 9 million so'm ho'kizimni so'rashyapti. Berilmadi. 1.15 santimetr bo'yi. Rais qancha bo'lib qoldi? Yeb, ringga tushamanda bunolar qancha bo'lib qoldi? 76 yarim. Qancha bo'lsa beramiz aka? Kelishamiz. Bo'l, hozir telefon nomer qoldiramiz. Molda bitta ko'rsatay. Biri 15 santimetr bo'ylari. Telefon nomer qo'yamizmi? Sotilsa kerak, ha? Sotilmasa, Umid Rashidov Telegram grupasiga shunday o'tasiz. Tashlasangiz qo'shib beraman. Ismingiz nima? Rustam aka mending. Bo'ldi. Telegram qo'yamiz. Barakasini bersin. 7 million baraka bo'ldi. 1.5 santimetr. Baraka bo'ldimi? Nech pul bo'lib qoldi? 4 million bo'lib qoldi. Orada qancha qoldi? 100 ming qoldi. Ha, jonim. 100 ming endi bu katta mo'lda. Bu kichamiz, bu kichamas, endi buzovcha hali sut buzovcha 7 million bo'lib turibdi. Nima deyapti? Deydi-yu. Mana. 7 million qoyilmisizlar? Bu qancha qoldi? Bermadiz. 55 olamiz. Baraka bo'ldimi? Qanchaga? 7 millionga ketdi. Oshmasin. Ana endi orasida ayrilgan buzovchalarni tanishtirib o'tib ketamiz. Navbatimiz keldi. Qanchadan bo'lyapti bular? 48 dan savdolari bo'lib turibdi. Pakalana pakalana 3 6 9 ta bir joyda. 48 dan. Endi bundan sal kattaroqlarga o'tamiz. Xo'p, bular qanchadan? 5.5. Bular 5.5 dan. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Qancha bo'lib qoldi bu? 7 million bo'lyapti. 7 million bo'lib turibdi mana akalarimiz sotishayotgan ekan. Qancha bo'lsa beramiz? 73 bo'lsa beramiz. 73. Oqquloq oqtumshuq degan variantidan. Oshmasa. Qanchadan bo'lyapti bular? Narxlari. Ha? 5 million 500 dan. Quyuq suyuqidami? Kichkinalari 5 million, ulari 5.5 dan. Qanchaga? Tirini 6 millionga sotdim. Zo'r sotibsiz. Chiroyli edi. Vodiga ketdi, vodiga. Barakasini bersin. Charchamanglar. G'ayrat qiling. Assalomu alaykum. Islom aka qirib tashladi. Mana endi buni qarang. Vah, ana endi oyog'ini mayib qildi. Xo'p, Islom aka qanchadan bo'lyapti? 4 million, 3.5 million. Yo, 5 million demang, kelishtirib ayting. Islom, kelishtirib ayting. 5 dan deyapti, 4.5 dan bo'lyapti. 4.5 dan savol bo'ldi. Eng baland qanchaga ketadi? Eng balandi 6.5 million. Olaba aka. 9 dan. Xo'p, qancha bo'lyapti? 7 million bo'lib qoldi savdosi. Xo'sh? 7.5 beraman. Kami yo'q. Xayriga o'tamizmi? Arqalarni qo'yman, arqalarni. Vah, ayo. Arqadan borma degani mana shu bo'ladi. Arqasini olamiz deb oyoqni bosdi. 7.5 bo'lsa baraka bo'lar ekan, xullas. Olingan mollarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz video orasida. 54 ga unisi 69 a? 69 narigisi. Ikkalasi baraka bo'libdi. Bo'yi 1.15, 1.15 dan plus. Balandroq. 1.20 ga yaqin.